Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Mamayev Abbos. Bugungi videomizni o'rtoqlar, ichimdagi gaplarim va meni maktabim Mamayev School haqida bo'ladi o'rtoqlar. Meni tanimagan insonlar ham videoni oxirigacha ko'ringlar. Musavvirchilikda qanaqa yo'llarni bosib o'tdim, qanaqa bizneslarni qildim. Shular haqida ham sizlarga gapirib beraman. Kim videoni oxirigacha ko'rsa, balki bu sizlarga qiziq va sizlarga aytadigan gaplarim ham bor. Xullas, men 2014-yil Sankt-Peterburg shahriga keldim. Magazinda oddiy grushchik bo'lib ishladim. Yoshligimdan biznesga qiziqardim, lekin Rossiyada biznes qilishim uchun menga grajdanstvo kerak yoki bo'lmasa menga million-million pul kerak yoki bo'lmasa men ruschani bez aksent gapirishim kerak degan fikrlar bilan yurdim. Mana shu fikrlarni o'zimga bahona qilib olib, 5 yil davomida magazinda oddiy grushchik bo'lib ishladim. 5 yil davomida ortga qaraganimda na manda mashinam bor edi, na manda biznesim bor edi, na man o'zimni yaqinlarimga yordam bera oldim. Lekin men Rossiyada shunaqa insonlarni uchratmadim. Birovning qo'lida ishlab boy bo'lib ketgan odamlardi. Nimadir qilishim kerak edi, chunki menda boshqa yo'l yo'q edi. O'sha paytda 2019-yil birinchi marta tovarni biznesdan o'zimni biznesimni boshladim. 5000 rubl o'zimni ovqatimga deb olgan avans pulimga bozorga tushib, tovarlar xarid qilib, Sankt-Peterburgdagi Udelniy metroda kampirlar orasida baraxulkada o'rtoqlar. Eski tuski narsalar sotadigan joyda o'zimni tovarlarimni yoyib sotar edim. Unaqa joyda turish men uchun juda ham og'ir edi. Faras qiling, kampirlar orasida o'zbek bola. Xullas, shunaqa paytlar bo'lardiki, sotayotgan paytimda yomg'ir yog'ardi. Bir xilga payt shunaqa qor yog'ardi. Na manda mashinam bor edi yoki na mani mashinasi bor, o'rtoqlarim bor. O'sha paytda tovarlarni korobkaga solib, metroga tushib, uyga kelib, tovarlarni ochib qarasam, tovarlar sotuvga yaroqsiz holda bo'lardi. Unga dabayt qilib o'rtoqlarim mani ustimdan kulishardi. Qalay bo'ldi bozor babushkalar bilan deb. U paytda men ularni eshitmaganman, chunki mani maqsadim bitta edi. Biznes qilish va men bu narsani yurakdan xohlagan edim. Не только барахулкада, балки ман ўртоқлар стройкаларда ҳам товарлар сотганман, ўша борларни ойлигини чиқишини пойлаб туриб, товарларни олиб борардим. Чтобы мани товарларим вибри кўп бўлсин деб, ўша чиққан ойлигимда ҳам товар харид қилардим, лекин Ўзбекистондан менга қўнғироқ қиларди. Онам, "Болам, сан ҳар куни ишламан деб айтасан, ойликдан дарак йўқ, уйда харажат йўқ. Bu nimasi?" degan qo'ng'iroqlar bo'lardi. "Xotiroming ona, hammasi yaxshi, pulimni yig'yapman, tez orada qaytaman" deb onamni spokoystva qilardim. Iloji yo'q, yolg'on gapirardim. Chunki menda tovarlarimda vibr bo'lishini xohlardim. Bir narsani bilardimki, hozir o'zimga yordam bera olmasam, keyin akamga, sinimga, o'z yaqinlarimga, onamga yordam bera olmasligim. Bu voqealardan keyin menda orqaga yo'l yo'q edi. Barakulka, stroyka, Odnoklassnikda tovar sotib yurardim va ozgina pul yig'ib o'zimni internetda saytimni ochmoqchi bo'ldim va alibaba.uz.ru degan saytni 25 ming rublga ochdim. Agar menda auditoriya yo'q bo'lsa, agar menda klientlar yo'q bo'lsa deb blogerlarga obrazheniya qilib, o'sha paytda 15 ming rublga Rustam Rahmonovdan reklama sotib oldim va bu ishladi. Sog'liklar. Mana yana bitta bu dushimilarning do'stlar. Nima uchun aynan biznesga kirib keldingiz? Rossiyalarda ham bo'ladi biznes qilsa degan maqsadda. Saytimiz ham shu yurtdoshlarimiz uchun o'zbekcha sayt ochilgan. Saytingiz nomi nima? Saytimiz nomi alibaba.uz.ru. Reklama ishladi, men tushunib yetdimki, internet tarmog'ida pul borligini. Lekin oradan bir oy o'tdi, u sayt yopildi o'rtoqlar. Sababi men birovni brendini nomini foydalangandim. Men o'yladim, agar men internetda tovar sotadigan bo'lsam, odamlar menga ishonish uchun magazin ochsam qalay bo'lar ekan degan fikr bo'ldi va odamlardan qarz havola qilib, ya'ni protsentga pul olib o'zimni magazinimni 2019-yil ochdim o'rtoqlar, Targ'ovi sentrda. Mana reklama ham tayyor bo'ldi. Alibaba.uz. Ertaga xudo xolasa tovarlarni olib kelamiz. Ochilish marosimiga kelaverasizlar.
Lekin oradan 2-3 ay o'tdi, karantin boshlandi, Targ'ov Center yopildi, shunga qo'shilib mana magazinim ham yopildi. O'sha paytda Targ'ov Center'da yoki karantin tugaguncha arenda pulini berasan dedi, yoki bo'lmasam tovarlaringni yig'ishtirib chiqib ketdi dedi. Men o'yladim, karantin tugab qolsa kerak deb 2 oy davomida arenda pulini berdim va 2 oy davomida arenda pulini bera olmadim. Keyin tovarlar zalogga qoldi. Men esa o'rtoqlar Instagram'da 3200 ta obuna va 300 ming rubl qarz bilan qoldi. Menga qarz bergan insonlar pulini so'rashni boshladi, protsentlarini so'rashni boshladi. Lekin yoki men ishni to'xtatib, o'zimni ishimga qaytib ketishim kerak edi, yoki bo'lmasa men dalshi ishimni davom ettirishim kerak edi. O'sha paytda uyda o'tirib, karantin paytida o'ylardim, qani endi men ham ustozim bo'lsa, menga yo'l ko'rsatadigan qanaqadir odam bo'lsa, men tayyor edim o'sha topgan pulimni yarimini o'sha inson bilan bo'lishishga, lekin unaqa odamlar yo'q edi. Lekin men uyda o'tirib bo'lsa ham Instagram tarmog'ida tovarlarni sotib boshladim. Birinchi obzorimiz bespravodnoy naushnik, umni soatlar. Oradan yillar o'tdi, yangi obunachilar qo'shildi, yangi odamlar bilan tanishdim, yangi klientlar paydo bo'ldi va men buni epladim desam bo'ladi o'rtoqlar. Keyin o'sha paytda dohodimni ko'paytirish maqsadida bitta Ruski Vitalik degan insondan 30 ming rublga Azon platformasida biznes qilish kursini sotib oldim va o'sha kursda o'qidim o'rtoqlar. Salom, ребята. Максим Azonda menejer, главный menejer Vitalik. Приветствую. Oradan 2-3 oy o'tgandan keyin o'zimni birinchi millionimni ishladim. O'sha paytda o'rtoqlar, men o'tgan kunlarimni esladim, ustozsiz o'tgan kunlarimni eslab, mana men Azon platformasida 1 million rubl pul topdim. Endi menda o'xshadi, boshqalarda ham albatta o'xshaydi degan maqsadda o'rtoqlar, ikkita odamni shogirdlikka o'zimga shogird qilib oldim. Bitta shogirdimda o'xshadi, ikkinchi shogirdimda o'xshamadi. O'xshamagan shogirdim chunki bu biznesni kelajagiga ishonmadi va biznesni tashadi, ketdi. Ikkinchi shogirdim esa o'rtoqlar 2 million rubl 2 oy davomida o'zini obrotini qildim. Keyin men o'yladimki, endi biz boshqalarga mana shu biznesda yordam bera olamiz degan maqsadda 2022 yil fevral oyida o'rtoqlar Mamayev School'ning birinchi patogini ochdik. Mamayev School'da birinchi patogni ochganimizda bizning kursimizga juda ham kam odamlar yozildi. Men buni sababini bilsam, musofirda yurgan yurtdoshlarimiz biznes qilmoqchi bo'lardi, lekin ularda bitta muammo bu IP edi. IP'ni olish uchun odamda grajdanstvo bo'lish kerak edi. IP bu o'sha yakka tartibdagi tadbirkorlik. Keyin men buni rishenyasini topdim o'rtoqlar. O'sha o'zimda kompaniyamdagi IP'ni, o'zimda ayolimda kompaniyasidagi IP'ni odamlarga bera boshladik. Bu narsa o'quvchilarimizga albatta yoqdi. Ular bizneslarini yo'lga qo'ydi, zakazlar kelib boshladi. Juda ham ko'p o'quvchilarimiz rezultatga chiqdi. Katta-katta webinarlar qildik, katta-katta biznes uchrashuvlar qildik. Haligacha topolmayapmiz. 8 yil, mana 8 yil men o'zimni qidiribman-da. Bu orada nimalar bo'lib ketdi? O'quvchilarimiz o'zini maktablarini ochdi. Katta-katta puldor akalar ham mana shu biznesga kirib, yaxshigina daromad qildi. Shunaqa paytlar bo'lardiki, o'sha bizga kursga to'lagan pullarini daje bir kunda chiqarib olgan insonlar ham bo'ldi. Chunki bu yoqda o'rtoqlar, tovarni biznes hech qanaqa piramida emas edi. Hammasi zo'r edi, hamma xursand, odamlar duo qildi va biz qo'limizdan kelgancha boshqalarni biznesga olib kirishga harakat qildik, boshqalarga ham yordam berdik o'rtoqlar. Lekin noyabr oyida Azon bir yilda bir marta bo'ladigan Chorny Pyatnitsa sketkasiga tayyorgarlik ko'rishdan oldin o'zini yangi sistemasini yo'lga qo'ydi. Ya'ni posti premierki, bu degani klientlar 100 ming rublgacha bo'lgan adejda obuflarni o'ziga yoqqan rangini, o'ziga yoqqan razmerini zakaz qilib, o'ziga yoqqan razmerini olib qolib, qolgan tovarlarni bесплатно qaytarishga haqli edi. Bu klientlarga juda ham yoqib tushdi. Kim krasavchik, Azon krasavchik, klientlar xursand, lekin
prodavetslarga, ya'ni bizga va bizning o'quvchilarimizga bu minus edi. Chunki har birta qaytib kelayotgan vaziyat uchun Azon platformasi sotuvchidan 150 va 300 rublgacha pulda sinovat qilishni boshladi. Lekin o'quvchilar vaziyatlarga qaramasdan haftasiga 500 ming rubl, oyiga 1 million rubl, daje 2 oyda 3 million rubllik tovar sotgan o'quvchilarimiz ham bo'ldi. Lekin nima sotayotganini o'zini komandasidan, o'zini guruhidan, o'zini kuratorlardan yashirdi. Man bitta, ular juda ham ko'p edi. Men har videoda millionlik, keyin 5 millionlik o'quvchilarni ko'rsatdik. Sizda bormi? Undan ham ko'proq oborot qilgan o'quvchilar. Bor-da, 10 million oborotda yurganlar bor. Bor haftasiga 1 million, 1.5 million yurganlar bor. Sizga qaysi biri kerak? Ya, qaysi biri xohlasa bizning videomizga tushishdi. To'g'risi, men o'z oxirgi paytlar bolalardan so'ramay ham qo'ydim, videoga tushasizlarmi yo'qmi, chunki ko'p odamlar rezultatlarni ko'rsatgisi kelmayapti yoki nima sotayotganini ko'rsatgisi kelmayapti. Agar kim xohlasa, men пожалуйста taklif qilishingiz mumkin, videoga ko'rsatamiz. Lekin men har birta o'quvchini nima sotayotganligini yoki bo'lmasa Mamayo School bir oy davomida o'qitgandan keyin men bu mahsulotni sotgin deb o'rgatmagan. Har birta o'quvchi o'zini vibri bor, o'zini fokusi bor, o'zini haqqi bor nima tovar sotishga. Lekin bizi ko'p o'quvchilarimiz, hammasi ham emas albatta, juda ham ko'p o'quvchilarimiz internetdan zakaz qilgan klientlarni bilmayman nima deb o'ylashdi. 500 rubllik mahsulotdagi tovarlarni kerak bo'lsa 3000 rublga, kerak bo'lsa 4000 rublga sotgan paytlari ham bo'ldi. Internetdagi odamlar umni odamlar, chunki o'zlarini vaqtini tejash uchun internetdan zakaz qiladi. Kachtva nimaligini biladi. Siz klientni o'rniga o'zingizni qo'yib ko'rishingiz kerak edi. Musor tovarlarni sotib, vaziyat qilgandan ko'ra yaxshiroq mahsulotlarni sotish kerak edi. Hamma xullas xursand edi, odamlar rahmat aytishni boshladi, biz uchun o'zi videolar qildi. Noyabr oyi hammaga xursandchilik olib keldi, chunki hamma tovarlarini mazza qilib sotayotgan edi. Hamma bizdan xursand edi, men ham xursandligimdan o'sha biznes strechi, ya'ni O'zbekistondan mashhur qo'shiqchilarni olib kelib, o'sha 300 ming, 400 ming rasxod qilib, men yangi yilga korporativ qilib bergandim. O'sha paytda juda ham ko'p o'quvchilarimiz kelib, menga rahmat aytishgandi, meni kuratorlarim o'qitganlariga rahmat aytishgandi, lekin o'rtoqlar dekabr oyiga kelib, o'sha sotgan mahsulotlarni 50%, 40%, aytaylik 70%gacha tovarlar vaziyatga qaytib keldi. Juda ham ko'p o'quvchilarimiz Azon sklatidan o'zlarini vaziyatlarini qaytarib olishni boshladi. Shu bilan bir qatorda bizda fulfillment xizmati bor edi. U yoqda 3 ta bola ishlardi. Har bittasiga oyiga 80 ming rubldan men pul to'lab, shubi o'quvchilarimni, ya'ni meni o'zimni partnyorlarimni tovarlarini olishga qo'ygandim. Shunaqa paytlar bo'lardiki, Azon platformasida prosta ochred yoki Azon sistemasida qanaqadir problema bo'lardi. Meni fulfillmentdagi o'quvchilarim ayrim tovarlarni olishga uspet qilolmardi, потому что ular 3 kishi edi, o'quvchilar ko'pchilik edi. Shuni inobatga olib, o'sha paytda ham u fulfillmentdagi ishchilarni ular prosta abyazin, meni biznesimga javobgar odam hisobladi. Bu aslida bunaqa emas edi. Ular prosta xizmat ko'rsatuvchi odamlar edi o'rtoqlar. Men har birta o'quvchimga o'ziga ham aytganman, sen meni o'quvchim emassan, sen meni partnyorimsan. Xullas, qanaqa yo'li bilan bo'lsa ham o'sha o'zimizni partnyorlarimiz tovarlarini qaytarib oldi. Endi ularda bitta yo'li bor, o'sha tovarlarni FBO orqali sotsa bo'ladi. Yoki bo'lmasa o'zini narxiga sotsa ham u odam minusda emas, lekin har birta qaytib kelgan mahsulotga Azon 150 rubldan 300 rublgacha men nechta odamga o'zimni ipimni bergan bo'lsam 3.5 million ishtirof qildi. Faras qiling, 3.5 million. U iplarda o'rtoqlar mana mashinalarim, mana bizneslarim, ayolimni bizneslari, ayolimni ayasini bizneslari, yana aytaylik boshqa kreditlar bor edi. Hozir o'shalar ham prosta taqataq to'xtadi. O'rtoqlar, men bunaqa riskni bilmayman, boshqa odamlarga tavsiya qilmayman, shuni boshqa qaytarishlariga. O'rtoqlar, bu videoni olishimdan maqsadim o'zi nima? Meni hurmat qilgan obunachilarim,
Mana özümde partnerimde hisoblagan o'quvchilarim mana shu narsani bilishini xohlayman. Mamayev skulda o'rtoqlar juda ham ko'p vazmonlar bo'ldi. Har bitta insonga. Misol uchun luboy odam hozir borib o'zini tanishidan, o'zini qarindoshidan, o'zini yaqinidan o'rtoqlar ipi so'rab ko'rsin. O'sha dokument so'rab ko'rsin, agar o'sha odamga ishonib shu narsani beradim. Men tanimagan insonlarimga, tanimagan musofirda yurgan yurtdoshlarimizga pul ishlasin, mana shu biznesga kirib hayotini o'zgartirsin degan sifatda men bu shkolani ochgandim, lekin juda ham ko'p o'quvchilarimiz bu narsaga seriozni qaramadi. Mana iplarimda, internetdagi sifrlarda ular pul hisoblamadi. Shunaqa momentlar bo'ldiki, o'quvchilar prosta o'qidi Azon platformasiga tovarini joyladi, lekin o'zi O'zbekistonga ketib oldi, hech narsa aytgani yo'q. Abbos, men ketyapman, o'qidim, senga rahmat, mana seni iping. Men tovarni sotishni to'xtatdim, senga rahmat, yoki bo'lmasam sendan qanaqadir gapim bor degan narsani aytmadi. O'rtoqlar, bu hayotda hech kim ideal emas, lekin siz bir narsani tushunishingiz kerak. O'sha ketib olgan odamlar, tovarlari sotilib, qaytib kelib, sotilib, qaytib keldi. Siz nima o'ylayapsiz? U narsa menga minus. Mani ipimga minus, mani kompaniyamga minus. Mani maqsadim odamlar pul ishlashini xohlagandim, lekin bizi juda ham ko'p musofirda yurgan o'zbeklarimiz bu narsaga tayyor emas ekan. Men ham shu joyga kelganimgacha oradan 5 yil o'tdi. 5 yil davomida har xil qiyinchiliklar bo'ldi, har xil ko'z yoshlar bo'ldi. Ishxonaga qaytib ketadigan paytlarim bo'ldi. Bilet olib O'zbekistonga ketib qolmoqchi bo'lgan kunlarim bo'ldi, lekin men sabr qildim. Xudoga shukr, hammasi o'xshadi. Hozirgi kunda o'rtoqlar, sizga tanish bo'lgan O'zbekistondagi mashhur brend, Sebr brendini prestavitili bo'ldim. O'zbekistonda katta sochiq zavodini internetda tovarlar sotish bo'limini boshlig'i bo'ldim. O'zbekistonda ishlab chiqarish prezidentstvasini ochdim. Internet magazinda hozirgi kunda tovarlarni aktivni sotib kelyapmiz o'rtoqlar. Nimaga? Chunki u odamlar menda ko'ryapti, shtobi menda harakat bor. Ko'ryapti, shtobi men kimnidir ayblaganim yo'q. Siz bir narsani tushunishingiz kerak. Biznesda okupaymiz degan narsa bor o'rtoqlar. Bir yildan bir yarim yilgacha. Misol uchun o'rtoqlar Alibaba.com'da asnovateli Jack Ma'ni olib qarasak, 3 yil davomida kopeyka pul ishlamagan. 40 ta 50 ta joyga borsa hammasi atkaz bergan. O'shani intervyusini ko'ringlar bir marta. Maza qilasizlar. O'sha chiroyli gapirib, meni o'rnimga ham u gapirib qo'ygan o'rtoqlar. Bu gaplarim bilan men nima demoqchiman? Agar biz noyabr oyida qanaqadir bir yilda bir marta bo'ladigan Chorni Pyatnitsa skidkasidan o'ta olmasak, qanday qilib bizda biznes bo'lishi mumkin? Mana shu narsaga men achinyapman. Mana shu narsaga men alam qilyaptiki, shu yillar davomida yiqqan o'pitimni kimdir bilandir bo'lishmoqchi bo'lsam, odamlar meni aybdor qilsa, bu odamga alam qiladi. Shuning uchun o'yladim o'rtoqlar, juda ham chuqur o'yladim va Mamayev skul shkolasini yopishga qaror qildim. Sizga rahmat aytaman, do'stlar. Abbosjon, sizga ham rahmat. Qo'rqganimizda biz bu maydonga tushmas edik. Qo'rqyapsanmi? Boshlama. Boshladingmi? Qo'rqma. Mamayev skulda yopilishini Telegram kanalimga post qilib joylaganimda kimlardir xursand bo'ldi, lekin 100 dan ortiq o'quvchilarimiz bu ishni qilmang. Biz aktivni sotyapmiz. Biz kutgandan ham a'lo darajada deb yozishdi. Bu menga kuch berdi o'rtoqlar. Lekin o'sha shotlarimni minusga kirgizgan o'quvchilarimiz o'zlari boshqa iplarni ochib, ishlashda davom etyapti. Men bundan xursandman. Omadlarini berish. Bu 3,5 million minus menga o'pit bo'ldi va dars bo'ldi. O'ylab qarasam, Mamayev skul komandasida 20 dan ortiq ishchilar ishlar ekan. Men u komandani yig'ish uchun yillar davomida vaqtim ketdi. Men o'quvchilarimga nimadir yengillik qilishim kerak degan maqsadda O'zbekistonga borib, katta-katta tadbirkorlar bilan forum o'tkazib, ularda ishlab chiqarilgan mahsulotlari bilan shartnoma tuzib, bunga qo'shimcha O'zbekistondagi mashhur bo'layotgan platforma, uzun platformasida o'zimni kuratorlarimni o'qitib, Sankt-Peterburgga qaytsam bu yangiliklarni o'zimni o'quvchilarim bilan bo'lishaman. Uzun platformasini bespплатный bonus sifatida beraman deb kelsam, shunaqa gap. Shunaqa muammolar. Bu muammolarni eshitib, men sizlarga olib kelgan yangiliklarimni
taqdim qilishga ozgina ta'sir qildi. Mana fikrimcha, omadsiz insonlar bilan omadli insonlarning farqi, omadsiz insonlar o'zini qilgan xatolari bilan boshqalarni aybdor qiladi. Ular juda ham tez taslim bo'ladi, xato qilishni istamaydi. Bunda yondashuv bilan omadga erishib bo'lmaydi. Biz birovlarni ayblamagan holda bu muammolar bizga kuch bo'ldi. Mamayev sukulning kuchliroq bo'lishiga yordam berdi va yangi ideyalarni taqdim qilishga turtki bo'ldi. Endi maqsadga o'taman. Endilikda Mamayev sukuliga kelgan har bitta o'quvchi o'zini pulini riskavat qilmagan holda o'zini pulini yo'qotib qo'ymasligi uchun Mamayev sukul tarafdan topuviy tovarlar, xadavoy tovarlar va analiz qilingan tovarlar sotib berishga beriladi. Albatta, o'zini foydasini olib, tovarda o'zining narxini joyiga qo'ysa bo'ldi. Shu bilan bir qatorda IP dokumenti ham I+ chiroyli dagavor qilingan holda. Bundan menga maqsad nima? Musofirda yurgan insonlar o'zini pulini riskavat qilmasdan haqiqatdan ham mana shu Azon platformasida pul borligini, haqiqatdan ham mana shu platformada biznes qila olishini dokazat qiling. Maqsad bitta, kuchli komanda yig'ish, O'zbekistonga borib dagavor qilib kelgan ishlab chiqaruvchilarni tovarlarini Rossiyaga eksport qilib va ularni tovarlarini sotishda yordam berish. Agar siz ishlab chiqaruvchi bo'lsangiz, agar siz tovarlaringiz bo'lsa, bemalol Mamayev School komandasiga ishonib biz bilan ishlasangiz bo'ladi. Bunda Mamayev School'ga kelgan o'quvchilar sizning mahsulotlaringizni sotishga yordam beradi. Etaji kruta. Tovarlarim vazvirat bo'ldi, tovarlarim balkonda yotibdi deb kayfiyatini tushirgan o'quvchilar albatta sizga ham yordam beramiz. Nima uchun Rossiya bozorini boshqa millatlar egallagan? Chunki ular bir-birini qo'llab-quvvatlaydi. Do'stlar, agar biz ham bir-birimizni qo'llab-quvvatlasak, biz bundan ham kuchliroq darajaga yetamiz. Do'stlar, mani qo'limdan keladigan va bera oladigan narsalarimni aytdim. Bu yog'i sizdan harakat, Xudodan barakat. Mamayev School komandasiga juda ham ko'p odamlar olinmaydi. Joylar chegaralangan. Bir oy davomida o'qish bo'ladi. 3 oy davomida pulingizni yo'qotmagan holda xohlagan kalichstvangizda tovarni sotib praktika qilasiz. Shu bilan bir qatorda IP bilan ham ta'minlanadi va bonusiga uzun platformasida biznes qilishni o'rgatiladi. Вот это возможность. Hoziroq opisaniyaga tushing, o'z joyingizni band qiling, menejerlar bilan bog'lanib, yana ham to'liqroq ma'lumotga ega bo'ling. O'rtoqlar, sizlar bilan men Mamayev Abbos bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling. Like yoki dislike bosishni unutmang. Ha, aytgancha ishlab chiqaruvchilar, mana bu raqamim, tovarlar bo'lsa aloqaga chiqamiz.